Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 1-fevral, haftani yakshanba kuni, 2026-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Aka, oz qayta boraman. Oz qayta boraman. Xo'sh, hozir bular narxi bilan tanishtiramiz. Avvalo telefon nomeringizni aytib qo'ying. 91lik 097 55 55. Shu nomerga telefon qilasizlar, shu ko'ylak kerak bo'lsa, narxi bilan tanishtiramiz. Nechi pul bular narxi? Mana shularimiz katta скидка da bo'lib ketdi. Mana shu 75 ga 80 ming sotilgan modelimiz. Bu modelimizni 55 ming so'mdan qilib beryapmiz. Material bambuk. Hozirgi vaqtda 55 ming so'mdan qilib beryapsizmi? Aha, 55 ming so'mdan. Pachkagami, donagami? Kelib olishsa, pachka, dona bir xil beraveramiz. Xo'p, o'zlaring kelib oladigan bo'lsalaring, pachka, dona narxi bir xil ekan, 55 ming so'm ekan. Доставка li bo'lgan bo'lsa, donaga 65 ming. Xo'p. Agar доставка qilib bering shundan desangiz, 65 mingdan qilib berishar ekan. Donaga, pachkaga 55. Pachkaga 55 ming. Bularchi? Bular shunaqa hammasi. Bular modellarimiz bor aka, bularni ham 50 ming so'mdan qilib beryapmiz aka. 50 ming 65 minglik so'mdan. Modelimiz. 50 ming so'mdan qilib beryapmiz. Yaxshi. Buchi bu? Xo'p, bunisi modelimiz bor aka. Bu ham misol 90 minglik modelimiz. Buni ham скидка da 75 ming so'mdan qilib beryapmiz aka. Keyin yangiliklarimiz chiqqan. Mana gulli mramorlar. Xo'p, nechi pul deyapsiz ularni? Bularimiz ham 55 ming so'mdan olibdim. 60 ming dona. 55 ming so'mdan pachkaga, 60 ming so'mdan donaga. Размер i? Размер i 48 dan 52 gacha. 48 dan 52 gacha размер. Ha, yengigacha kantli, hozir chiroyli fason. Yenglari ham kantli fason. Ha, yaxshi. Endi bu tomoni. Bu tomondagilar aka. Xo'p, bu modelimizni 75 ming so'm beryapmiz. Material mramor. Shimida ham toshi bor. Mana. Shimida toshi bor. Yengida toshi bor, oldida toshi bor. 75 ming so'm. 48 50 52. Uchtali размер. Bunisi modelimiz bor, 70 ming so'm. Mana. Buni ham shimida ham toshlari bor buni ham. Mana 70 shimlarda ming. Tosh bor ekan. 70 ming so'm. Pachka narxlari bu. Pachka Donaga narxlari. 5 ming so'mdan qo'shiladi. 75 ming so'm bo'lar ekan donaga. Keyin bu modelimiz bor, pachka narxi 65 ming, dona 70 ming. Kamzularingiz qancha, aka? Kamzullarimiz ham скидка da. Bular 35 ming so'mdan, bular 30 mingdan. Kelib ko'rsangiz. Mana. Bittasini bunday yoyib ko'rsata olasizmi? Aha. Kamzullar 30 ming so'mdan bo'lyapti. Размер 46 dan 52 ga. Eng kichigi shu. Kattasi 52 ga размер bo'ladi. Xo'p, bozorning manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kunlari bu yerda bozor bo'ladi. Ertalab 6 da bozor boshlanadi, kunduzi 11 gacha bozor bo'ladi. Telefon nomeringizni yana qaytarib qo'ying. Telefon nomerimiz 91lik 097 55 55. Shu nomerga Telegramimiz bor, Telegram kanalimiz bor. telefon qilaverasizlar shu telefon nomeriga. Yaxshi. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor. Reklama.